Qo'shmangda. Qayerdan oladilar? Qarang. Mana, aziz yurtdoshlar, Ichidan mana ochganmiz. Aziz yurtdoshlar, ichidan mana shunaqa qurt chiqdi мороженое ichidan. И ishonmasalaringiz, mana yangi мороженое ichini ochib ko'rsataman. Yupga chiqaman. Ichidan. Hozir ichini ochib Chuqlaymiz. Shu мороженое Ko'ramiz. Chaqirib kelishing kerak edi, Lupa. Mana bu nima? Mana ko'rinayotgan narsa. Mana bu qurtlar. Hozir e'tibor bilan kuzatib turingizlar, mana. Maylaka kichkinasi. Mana maydagina narsa qurt. Hozir bu kattasi ham chiqadi. Yaxshilab e'tibor berib turinglar. Mana bu мороженое chiqqan qurtlar. Boshqa narsani ustida qil. Haylayla, Muha. Qani? Mana yo'q, rangimi? Siz shoshilmay turing, o'zi chiqarib beraman men sizga. Birinchisidan chiqdimi, ikkinchisidan ham aniq chiqadi. Hammasidan deyarli chiqdi. Kameraga olyapsizlarmi? Videoda. Yoraylik. Mina. Mana ko'rdilaringizmi? Mana. Muhab, aniq ko'rsating, kameraga ko'rinmayapti. Muzda bu yoqda. Mana. Hozir shoshmay turinglar. Og'ziga qarab yeb narsa deb. Nechtasini yeydilar? Hammamiz bitta yetib yedik, yeyolmay qoldik-da keyin. Yeyolmadik. Mana mazasi qochib qoldi. Kim bildirmoqda chiqqan? Bu oxir biz endi yeb boshladik. Mana tishlagan joydan pastidan chiqqan. Iltimos. Mana yerib ketgan joyidan chiqdi. Tishlagan demang. Olgan joyimga borib qurtlab ketgan ekan, sotmang buni debdi. Sotaveradi baribir, foydasi yo'q. Mana, iltimos, gruppaga tashlab olinglar. Boya ikkita mayda maydasidan chiqdi, lekin mana qarang. Bu maydalari chiqdi buning ichidan. Bunisini Lekin ichidan kattalari buni chiqdi. Boya tashlab olgan мороженое ngni ko'rsatdi, Luppa. Ha, u Tashlab ketdi. Man pastga мусор ga. Kivining мороженое. Sog'lim rasvo qildi. Tashlab. Lekin manadan ikkita chiqdi.